Fatulla Bekmurodov sharafli kasb egasi bo'lishni bolaligidan istar edi. Amakisining faxriy bosh kiyimini kiygancha o'zini ichki ishlar xodimlari sifatida tasavvur etardi u. Yoshligimizda shu amakim kelib, uyimizga ana shu formalarda kelib, kelganlarida ko'rib, shu qiziqib men ham shu sohani tanlayman deb shu 5-6 yoshlarimda shu kasb tanlashga ahd qilganman. 14 yildan beri yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida faol xizmat qilib kelayotgan inspektor ba'zan issiq choy ichib oila davrasida qolishni istaydi. Chunki u ertalab ishga ketayotganda farzandlari hali uxlayotgan, ishdan qaytganda esa kechki uyquga ketgan bo'lishadi. O'g'limning tug'ilgan kuni munosabati bilan o'sha o'g'limga sovg'alarni olib oldiga borib shu sovg'alarni topshirgan paytda ishda işte qozosi bilan yana chaqirib qolishgan. O'sha tug'ilgan kunga qatnasha olmasdan qaytib kelgandan o'sha o'g'lim yig'lab qolgandi-da. O'shanda hali o'sha tug'ilgan kunga kelmagandingiz deb hali ham aytib turadi. Endi yosh bolalarga uchun buni tushunsa bo'lar, lekin bizning ishimiz birinchi navbatda xalqni xizmatini qilish, xalqqa xizmat qilish ishimiz tinchligi birinchi navbatda. Shundan keyin qolgan sohalar yana bo'lib ketaveradi. Bayram kunlarida bizlar hammamiz xizmatda bo'lamiz. Har doim birinchi maqsadimiz xalqimiz tinchligi, yurtimiz tinchligi birinchi navbatda turadi. Issiq yo'q, sovuq yo'q. Qish, chita yomg'ir, qor bo'ladimi? Bizda har doim ish. U vaqt topdi deguncha farzandlar tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Kelajakda o'g'li uning kasbini davom ettirmoqchi. Qaysi kasbni tanlasa deganimda, sizni kasbingiz tanlayman deb har doim aytadi. O'sha bosh kiyimimni har doim kiyib yuradi. Qiziqadi o'g'lim ham shu sohaga. Kecha kunduz demay yo'llardagi xavfsizlikni ta'minlash uchun shay turgan Fatulla Bekmurodov kelajakda o'z farzandlarini ham mana shunday yetuk kadr bo'lishini juda xohlaydi. Farzandlarimga ham vaqt ajrataman. Ahmadulldan kitoblarini ko'raman, kundalik daftarlarini ko'rib qiziqib, ularning baholari bilan qiziqaman. Tarbiyasi bilan shug'ullanaman. Farzandlarimni shu e'tiborsiz qoldirmayman. Farzandlarim har doim nazoratda turadi.